Albatta musobaqada nima deydi, o'zimiz kutmaganmiz oltin medal qilishdi. Birinchi olimpiadam, birinchi oltin medalim. O'zbekistonga kelganimizda muhtaram prezidentimiz bizni kutib oldilar. Nima deydi? O'zbekiston mustaqilligi bayrami bo'lib o'tgan joyda kutib oldilar. Biz kutmagandik. Uch xonali uy Toshkent shahridan Tokio avtomashinasi 200 ming AQSh dollari bilan biz taqdirlashini to'g'ri. Juda ham xursand bo'ldik. Bizga eng katta surpriz mana shu bo'ldi. Yutuqlarimni orqasida albatta birinchi o'rinda yurtboshimiz yaratib bergan sharoitlari, murabbiylarimiz bergan tarbiyalari, eng avvalambor ota-onamni bergan tarbiyalari bo'ldi. Mana men nima deydi, kamida 8 yil, 10 yil ichida mana shu ishonch yangi ochilganidan beri o'zim klientman, nima deydi, har doim shetga kelaman. Nima uyimizga nima kam bo'lsa, endi haligi ro'zg'orga nima kam bo'lsa, ayam mana kam deyishadi, ayam olib kelaman. Mana kir mashina ham olganmiz shu yerdan. Haligi nima deydi, ko'p narsa uyimizni pashti hamma jihozlanish shu yerdan olganmiz desam ham bo'ladi. Nima deydi, qolganlarga ham tavsiya qilaman, eng yaxshi nima deydi, brenddagi mahsulotlar shu yerda. Kelinglar, xarid qilinglar. Ishonchdagi hamma xodimlarni ishiga omad. Nima deydi, ishlaying faqat bardavom bo'lsin, oldinga qarab yursin.